Assalomu alaykum, jurnalist va kanalga xush kelibsiz. Andijonda ichki ishlar boshqarmasining xodimlarining qiynog'idan so'ng vafot etgan fuqaroning singlisi akam qimmatbaho tosh mojarosi qurboni bo'ldi deb intervyu berdi. Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining 4-sonli xodimlari qiynog'idan jarohat olgan fuqaro Alijon Abdukarimov 30-may kuni Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam Andijon filialida vafot etgan edi. Bu mudhish voqea jamoatchilik o'rtasida muhokamalarga sabab bo'ldi. Bir qator deputatlar inson huquqlari bo'yicha milliy markaz Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining xodimlarining noqonuniy xatti-harakatlarini qoralab chiqdi. Ushbu voqea yuzasidan marhumning singlisi Mahfurat Ibragimova bilan suhbatlashdi. 5 yil avvalgi qimmatbaho tosh mojarosi. Tarmoqlarda fuqaro Alijon Abdukarimov vafotiga qimmatbaho tosh mojarosi sabab bo'lganligi oid turli xabarlar tarqalmoqda. Mahfurat Ibragimova ushbu gap-so'zlarni tasdiqlar ekan, mojaro tarixi 5 yil oldingi voqealarga bog'lanishini bildirdi. 2015-yilning bahorida akamning A ismli tanishi Alijon, menda qimmatbaho tosh bor, uni sotish kerak, xaridor topishga yordam bersangiz, sizga ham foydam tegadi deb taklif bildirgan. Akam savdogarlik bilan shug'ullangani uchun zargar yigit bilan Alijonni uchrashtirib, tanishtirib qo'yadi. Keyin ularning munosabatlariga aralashmaydi. Zargar toshni olib, sotish uchun Xitoyga boradi, lekin tosh ular o'ylagan narxda baholanmaydi. Toshni sotolmay ortiga qaytgach, Xitoyga borib kelish xarajatlarini qoplashini, shundan so'ng toshni qaytarib berishini aytadi. Bunda g'azablangan akam bilan urushgani keladi. Akam: "Men sizlarni ko'rishtirib qo'yganman, xolos. O'rtalaringizda qanday gap-so'zlar bo'lganini bilmayman. O'zingiz kelishib oling", deydi. Oradan 5-6 oy o'tib, uyimizga keldi va janjal ko'tardi. Biz oilaviy unga qarshilik ko'rsatdik va u xonadonimizni tark etdi. Shu bo'yi biznikiga ham qaytib kelmadi, akamni ham bezovta qilmadi. 5 yildan so'ng qimmatbaho tosh mojarosi yana boshlandi. Akamni 2020-yil boshidan beri bir necha marta, hatto Ramazon oyida ham Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasi 4-sonli ichki ishlar bo'limiga chaqirishdi. Kelin ikkimiz akamdan nega ichki ishlar idorasiga borayotganini so'ragan edik. Oshnamning o'sha toshini zargardan olib berishim kerak ekan. Tergov paytida bor gapni aytyapman. Agar oshnam shuncha yil ichida zargarga xarajat pullarini bo'lib-bo'lib qaytarganida, shu vaqtgacha tosh ham o'zida bo'lardi degandi. Nazarimda 4-sonli ichki ishlar boshqarmasining boshlig'i Mamajonov bilan akamning oshnasi til biriktirib, zargarning xarajatini akamning bo'yniga qo'ymoqchi bo'lgan. Akam tergovga bir necha bor azam akani deb tanishi bilan birga borgan. U odam ichki ishlar sohasida ishlab nafaqaga chiqqan juda yaxshi inson edi, dedi Mahfurat Ibragimova. Ibragimovaning ta'kidlashicha, Alijon Abdukarimov 4-sonli ichki ishlar boshqarmasida so'roqqa har safar o'zi borib kelgan. Biroq 29-may oqshomida kutilmagan voqea Abdukarimovning yaqinlariga turli shubha va savollarni uyg'otgan. 29-may kuni tungi soat 21:30larda chamasi darvozamiz taqilladi. Biz o'sha paytda ayvondagi so'rida oilaviy gaplashib o'tirgandik. Akam darvozani ochgach, baqir-chaqir bo'ldi. Darvozaxonaga borsam, 3-4 nafar fuqaro kiyimdagi erkak kishi akamning qo'liga kishan taqayotgan ekan. Kelinimiz ikkimiz nima bo'layotganini tushunmay, hovlimizga bostirib kirganlar qo'lidan akamni qutqarishga harakat qildik. Shu payt ulardan biri homilador kelinni turtib yubordi va kunuk so'zlar aytib so'kdi. Notanish odamlar akamning oyog'imga tapichkamni kiyib, niqobimni taqib olay deyishiga qaramay, oyoq qo'lidan ko'tarib majburlab davlat raqami yozilmagan oq rangdagi Nexia 3 mashinasiga solishdi. Ulardan kim ekanligini va hujjatlarini talab qildik. Ammo bizga hech qanday qog'oz ko'rsatmay, akamni Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasiga olib ketishayotganini aytishdi. Kechasi bo'lgani uchun birortasining ham yuzini yaxshi eslay qolmadik.
Ondan so'ng opa vakillarimga qo'ng'iroq qilib vaziyatni tushuntirdim. Ular tezda yetib kelishdi. Akamni qidirib dastlab Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasiga bordik. U yerda akamning yo'qligini eshitgach, Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining 4-sonli binosi tomon yo'l oldik. Borgan paytimiz ko'chada o'sha davlat raqami yo'q bo'lgan oq rangli Nexia 3 mashinasiga ko'zim tushdi. Bino oldiga turgan fuqarolar bilan gaplashsak, ular ikki erkak ichkariga olib kirib ketilganini aytishdi. Bo'lim navbatchilari akamning ichkarida ekanligini tasdiqlab, so'roq tugagach 15 daqiqada chiqishini aytishdi. O'sha tunni bino oldida akamning chiqishini kutish bilan o'tkazdik. Tong soat 4:00 binodan Qamariddin ismli ichki ishlar boshqarma xodimi bir fuqaro bilan chiqdi. Bilsak, u zargar bo'lib, akam ikkisi tergovga chaqirilgan ekan. Biz Qamariddindan akam haqida so'raganimizda Alijon uxlab qoldi, tergov qilishga ulgurmadik. Uyg'onganida savollarimizga javob olib qo'yib yuboramiz dedi. Shu tariqa akamning chiqishini 3 soat kutdik. Soat 7:30 bino darvozasi oldiga tez tibbiy yordam mashinasi kelib to'xtadi. Yaqinlarim bilan hayron bo'lib, bino ichiga kirdik. Xodimlar nonushta qilishayotgan ekan, shekilli hech kim yo'q ekan va vaqtdan foydalanib, xonalar eshiklarini ochib, akamni izlashga kirishdik. Opam, akam, jiyanlarim bilan ikkinchi xonaga kirsak, Alijon akam hushsiz yotibdi. Og'zidan oq ko'pik oqib, boshi yorilgan, badani qonga belangan ekan. Shifokor nimadir hidlatib, yordam ko'rsatishga urinardi. 3 xonadan 5-6 nafar ichki ishlar boshqarma xodimlari chiqib, bizni tashqariga haydashga harakat qilishdi. Lekin bir amallab yana akamni oldiga kirib, uni tez tibbiy yordam mashinasida Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam Andijon filialiga olib bordik. Ahvoli juda og'ir edi. O'sha kuni 30-may sanasida vrachlar birinchi operatsiyani qilishdi. Akam 10 kun reanimatsiyada yotdi. Lekin ko'zini ochmadi, o'zgarish kuzatilmadi. 10-iyul kuni ikkinchi operatsiya amalga oshirildi, biroq 11-iyul kuni omonatini topshirdi, dedi marhumning singlisi ko'zi yosh bilan. Navbatdagi zurriyotini ko'rish nasib qilmadi. Suhbat davomida Ibragimova qimmatbaho tosh mojarosi ishtirokchilari ham huquq-tartibot organlari tomonidan qonuniy chora ko'rilishini ta'kidladi. Oilamiz oddiy, yashash tarzimiz ham shunday. Alijon akam 11 farzandning 8-inchisi edi. Ishlab chiqarish korxonasida trikotaj kiyim-kechaklarini olib, bozorda sotardi. Xotini shu kunlarda 2-chi farzandini dunyoga keltirish arafasida edi. Afsus, akamga navbatdagi zurriyotini ko'rish nasib qilmadi. Uning 44 yoshida ayanchli vafot etishi albatta achinarli. Xudo shohid, sizga barcha voqeani ochiq aytdim. Balki zargar qimmatbaho tosh akamda ekanligini ta'kidlab, unga tuhmat qilayotgandir, lekin tosh akamda bo'lganida mojaroga 5 yil oldin nuqta qo'ygan bo'lardi. Opa va akalarim, jiyanlarim g'azab alam ustida turibdi. Hukumatimiz aybdorlarga munosib chora ko'rishiga ishonamiz. Yaqinlarimni bosib turishga harakat qilyapman. Tosh mojarosi ishtirokchilari va akamning ustidan ariza yozgan akamning oshnasini va zargarni qayta xolis tergov qilib, chora ko'rishlarini Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasining 4-sonli boshlig'i Mamajonovga qattiq jazo berilishini so'rayman, deydi Mahfurat Ibragimova.